Sajda. İbn Sirinin aytishicha, agar tushida de sajda Alloh taologa qilayotganini ko'rsa, ulug'vor bir kishi uning ustidan zafar topishiga dalildir. Agar Allohdan boshqa biroqga sajda qilayotganini ko'rsa, umid qilgan narsasiga yetolmasligini bildiradi. Kirmoniyning aytishicha, bir kishining o'ziga sajda qilayotganini ko'rsa, o'sha kishining maqsadini hosil qilishiga dalildir. Hazrat Sodiqning aytishicha, agar bir boshliqqa sajda qilayotganini ko'rsa, sultondan ranju balo ko'rishiga dalildir.